Assalomu alaykum, Soru nomer 1 kanali obunachilari, aka ukalar. Akalar, bugun bizda ikki dona qo'chqorimiz bor. Bittasi afg'on, bittasi kashtan variantidan, ikkovsini obzor qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Videoni boshida bittadan like deb bosib, podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh mana chiroyli zot yo'nalishida chiqargan qo'chqorlarimizni birinchilardan bo'lib ko'rasizlar inshaalloh. Hop, bu qo'chqorimiz mana yunglariga e'tibor beringlar, yunglari qirra jundan. Mana aka ukalar, quyruqlari kelishgan, oyoq kengligiga e'tibor bering. Quyruqlari kelishgan. Mana aka ukalar, yuzlar oppoq variantidan, to'shlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Qo'chqorimiz juda kelishgan aka. Hozir buni yosh oyliklari tishini bitta ko'rsatingchi. Yosh oyliklari mana ekishga, mana endi ekishga chiqaryapti. Mana ko'rib olaverasizlar. Garbuzlar kelishgan. Tumshuqlar oppoq, quloqlar keng, shapaloq. Hop aka ukalar, mana metrda olib keldik. Hozir buni o'lchab ko'rsatamiz. Mana aka ukalar, metrimiz yerda. Mana aka ukalar ko'rib olaverasizlar, 90 plyusga olaverasizlar akalar. Yelkasidan aka ukalar mana uzunligi mana salkam 1 metr mana aka ukalar. Mana aka ukalar, mana qo'chqorimiz umumiy uzoqdan ko'rinishi. Baho beraverasiz. Dumbala tikka aka ukalar, qo'yga qo'shaman degan aka ukalarga tuyoqlarga e'tibor berasizlar. Tuyoqlari stakan tuyoq mana. Juda kelishgan. Telefon qilaverasizlar akalar. Bu qo'yimizning narxi $900, kelishtirib beramiz. Aka ukalar, bu ikkinchi qo'yimiz, kashtanimiz. Bu kashtanimiz hali qo'zi aka ukalar, yosh. Qo'chqor qilib olaman degan aka ukalarga buni tavsiya qilaveramiz. Oldilari keng ancha, yunglari toza kashtan, bir dona begona tuk aralashmagan mana. Mana aka ukalar, tishlari hali juda mayda, bu qo'zi. Qo'zi kashtanimiz, oldini qarang aka. Orqa oyoq kengliklari, dumbalari mana aka ukalar, umuman bichilmaydigan dumbadan. Oyoq kengligi, oyoq baquvvatligi mana. Aka ukalar, mana toza qirrajun kashtanimiz. Mana aka ukalar, qo'chqor qilib olaman, men mana shundan zot olaman degan aka ukalarga tavsiya qilaveramiz. Mana stoykasi o'ta chiroyli mana. Mana stoykasini qarang aka. Qo'zimiz uzoqdan umumiy ko'rinishi. Oldin to'shiga e'tibor bering mana. Mana akalar yungi. Qo'chqor o'ta kelishgan stoykasi ham. Mana. Hozir buni bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. Mashalloh, mana toza yung, mana qirrajun aka ukalar mana. Metrimiz uzoqdan qo'yyapmiz, yerda aka ukalar mana. Metrga o'zlaring ko'rib olaverasizlar mana metrimiz. Qo'zimizni bo'yi, hozir uzunligini ham o'lchab ko'rsatamiz. Mana yelkasidan aka ukalar. Mana qo'zimiz uzunligi. Mana aka ukalar, qo'zimiz. Stoykasiga e'tibor berasizlar. Aka ukalar, kashtanimiz qochib ketib, rosa kuydiryapti. Mana mana shu qo'zimiz. Qo'chqor qilaman degan aka ukalar telefon qilaverasizlar. Puli 6 500 000 ga dastlabki qilib beramiz, eshiklarning tagigacha. Xayriga, sunnatiga o'tib ham beramiz. Orqa quyruqlarni ko'rsatib yuboringchi. Mana aka ukalar, bichilmaydigan dumbalar. Mana shu cho'tki.